06 surgan obunachilarimizga 06lardan davom etyapmiz. Mashinam 86-yil. Bu limon svitida, qardaş masam. 07 surgan obunachilarga 2008-yil 07. Keyingi mashinamiz Espero. Akalar, Espero manimcha o'zi ancha bo'lib yo'q chiqib ketmagan, chiqmaganiga. 06 surgan akalarga 06lardan davom etamiz. Xo'p, akalar, havomiz bulut, ko'ryapsizlar-a? Mashinamiz mana ko'k lekin ancha chiroyli bo'lib turibdi mana. Boshqalardan ajralib. 06 82 deysizmi aka? 82. Kraskamiz obshi bo'lgan. Keyingi mashinamiz Neva 2020-yil. Aka bu Chevrolet'mi? Ford Scorpion degani ekan. Mana endi birinchi marta ko'rishim endi ja mashinalarga ja unaqa tushunmasak ham. Keyingi mashinamiz 83-yil Neva. Hurmat 07lardan davom etamiz. 2008-yil 07 Jiguli. Aka, mashinamiz yil nechidiz? 83. 83-yil mashinamiz. Ish 412. Keyingi mashinamiz 31-29. Hurmatli obunachilar, o'zimizni Taxtaosti bozorida ishlab yuradigan akalarniki. Keyingi mashinamiz 2000-yil 06 Jiguli. Keyingi mashinamiz 06-83-yil. Akalar, keyingi mashinamiz 07 Jiguli 2000-yil. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hammaga. Yana sizlar bilan Kamina Ozod Norbekovman. Xo'p, hurmatli obunachilar, bugun 4-fevral 2024-yil. Jizzax Osiyo mashina bozoridan xudo xolisa videolarni boshlaymiz. Akalar, sizlarga katta rahmat. Xatolarimizni aytib chiqibsizlar, aytib o'tib ketibsizlar. Uning uchun xafa emasmiz, sizlardan minnatdorbiz. Kamchatkadan ko'radigan musofirda yurgan akalar bor ekan, Rossiyani Kamchatkasi nima Rossiyada bo'lmaganmi? Endi Kamchatkani eshitganmiz hammamiz. Kim chetda musofirda yurgan akalar bo'lsa, bizni ko'radigan bo'lsa, akalar o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Boshlaring omon bo'lsin. Ona vatanga xudo xolasa, ison-omon yetib kelishlarga ham nasib qilsin. Zakazlar bo'lgan akalar, Damasadan o'tgan hafta ham video bo'lmadi. Damasdan ikki bozordan beri chiqarmayapsan degan akalar bor. Damasadan chiqarib beramiz xudo xolasa, mana bunaqa Gentra Cobalt'dan ham qilib berishga harakat qilamiz. Bugun 4-fevralligini aytib o'tdik, kanalga obuna bo'lamiz. Hurmatli obunachilar, mana bu yerda akalar o'zi kelib bizga ham mashinani olib berib, obzor qilib ber debdilar. O'shanga xudo xolasa harakatni boshladik. Kanalga podeshka qilasizlar, kanalga obuna bo'lmaganlar kanalga obuna qo'yasizlar. 06 so'ragan obunachilarimizga 06lardan davom etyapmiz. Mashinamiz 86-yil. Bu limon svitida, aka, adashmasam. Limon svitmidi bu? Yo, sarg'ishka ekan. Aka, bir kraskalari qanday ekan? Kraskasi endi bari bor. Bo'ladi endi Soyuzki mashinalarimiz. Dayvolada bor-ku. Xo'p, buni necha chiqqanligini so'ramaymiz. Kraskamiz bor, akalar. Motorlar qanday ekan? Motorlardan ayting. Bu 03 motormi, nechchi? 06 mi? 06. 06 motor. Aha. Motor qachon bo'lgan, nima bo'lgan? Motor bo'lmagan, yaxshi motor. Motor sizda bo'lmaganmi? Oldingi gasda bo'lgandir. Necha yildan beri minasiz buni? 4 yildan. 4 yildan beri. Hozir motorlar moy yemayaptimi? Yo'q. Motorlar yaxshi, moy yemaydi. Suvdan antifrizdami, aka? Antifrizda ana patrubka teshilganga suv qo'yib qo'ydik. Aha, patrubka. Antifrizda antifriz tushib, suv o'tkazib oldingiz. Tushunarli. Akkumulyatorlar. Akkumulyatorlar yetalab qiynamayaptimi? Statif-statif hammasi yaxshimi? Yaxshi, bari. Tushunarli. Balonlarimiz o'rta holatda ekan-a? O'rta holatda patkilarimiz ko'rasizlar, bor. Taklarni ko'rsatamiz. Aka, bagajni ochib qo'yaylik. Yordam qilasiz endi. Qulfmasmi? Ha, bo'ldi, qulfmas ekan. Bu 75tami, 80tami? 80ta. Xo'p, zapaska, damkrat, kulish hamma narsasi bor. Benzinda yuradimi? Benzinda yuradi, tushunarli. Pollarni ko'raylik. Ana pol holati. Shumkalarimiz ham akalar, mana bitta ko'rinyapti, shumkamiz bor. Ishilada yo'q ekan-da, krilada ekan faqat. Faqat krilada ekan. Yo'q, faqat shu ishida yo'qmi? Nima bo'lgan? Yo'q, bu ishi almashganmi yo'q? Endi qolgan ishlar bo'lganda bitta ishi qolib ketibdi-da. Xo'p, ko'rasizlar, silindrlarda, lilonumlarda kolonka so'ragan akalarga kolonkalarimiz ham bor. Aka, 07 silindrni qo'yibsiz-da? Yo'q, eski gazda qo'yilganmidi bu? Eski gazda 07 silindrlar qo'yilgan debdilar, pastda lilonum ko'rishchalarimiz, rullar. Ana bu salon holati. Magnitofon so'ragan akalarga magnitofonlar.
Skor işgaller almış mıydın? Ortada barla bor tipi de registrator antiradarla kurulmadı. Hop, tagini kursattık mı? Kursatmadık mı? Labo oynamızı kurasa, labo oynadı. Çaka çaka kurulmadı. Ake, narkı kança bunu? Huzur oku. Narkı kança? 23 milyon. Kilişi birikken joyu bora. Moşinamız 23 milyon pul zarlı kilişi birikken joyu bora deyiptiler. Yılını bitti kaytar orası. 86. yıl 23 milyon kamı bora. Telefonu ne veririz? 93'lük. 048. 83-28 nomerlarga telefon qilasizlar. Qancha qilib beramiz aka? Naqdgan faqat o'zimiz pul yetmay qolsa-chi bir 3-4 million. Faqat naqdgan qayerda mashinasiz? Zominda. Mashinamiz Jizzax zominda. Mashinasiz pul zaril telefon qilasiz dedilar. Nomeringizni yana bitta aytasiz. 93-lük. 048. 83-28 nomerlarga telefon qilasizlar. 07 so'ragan obunachilarga 2008-yil 07. Hop, aka bu kraska bo'lgan ha bunda. Asujit bo'lgan. Aha. Mana bu yerda aka nima bo'lgan? Shpaglyovkami bular yo? Ko'chgan yorilgan ekan-da. Yorilgan ha, tushunarli. Aka, nechinchi qo'l mashina bu? İkinci kula, şunlarla. İkinci kula moşuna. Motorla kan deyken ki? Motorla keç kulun çıkan geçe. Motordan çıktı. Hala apkatkada mı? Apkatkada mı? Moşunamız hala apkatkada deyipti lakin. Bu aka eski rengi yan şuna kabuğun bunu? Yok, hoş sipil gel mi bunu? İçler bile. Yok, çıkı sipil mi gene? Hoş bakıyla bana koruyorlar. 2008 yıl moşunamız. Akümülatörler, radyatörler. Hemen sesi yenge deyiptiler aka. Aka suda mı antifristan? Antifristan. Şunlarla. Motorlarda bugün çıkan busa, keçe çıkan busa hala apkatka da. Şunlarla bana birle bunu küyüp takele. Kuruyorlar. Aka arkan uç oraylı. Sırdar yolu aka da moşuna sevgen. Aka aman ileride şipaklöklere borku. Aka da. Doğrusu üstü olabilen kiresle maşinlerde bir kuru olası da uzlanayım. Hop, bu 80 tali aka. 80 tali mitanimiz bor. Pol holatlarini ham ko'ringlar. Benzinda yuradimi aka? Ha, benzinda yuradimi mashinamiz. Shunkalarimiz hozir qurib o'tamiz. Shunkalarimiz yo'q akalar. Salonlari, rullar, magnitofon so'ragan akalarga. O'rtada barlar yo'q, salon holatini ko'rib o'tasizlar. Lilonim ko'rishlari bor. Sedan shoqol holatlarini ham ko'rdilaring. Xo'p, Sirdaryo mashinasi bo'lsa, tagini ko'proq ko'rsatamiz. Aka, bular Zadimosda ovoz yo'qmi-da? Yo'q. Korobkalari ham yaxshi? Qalbishtalik. Balonlar hammasi bir xil balon? Ha. Xo'p, balonlar hammasi mana shunday o'rta holatda. Aka, narxini ayting buni. 3000? Xo'p, narxi 3000, kelishib berayotgan joyi bor deyaptilar akam. Lavoy o'ynaymiz, xo'sh. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta joydan toshga tegan joychasi, yorilgan joychasi bor ekan. Endi qana o'zlaring ko'rasizlar, tablaringa qarab almashtirib olsalaring ham bo'ladi. Aka, 3000 dan o'tib berayotgan joyi bormi? Sirdaryo mashinasi. Kecha chiqdingizmi Gulistonga? Kecha motordan chiqqan kech qo'zi. Kechqurunmi? Kechqurun 12 da chiqdi debdilar aka, keyin promoy bozorga haydadik debdilar. Tushunarli. Qancha qilib beramiz aka? Naqdigan faqat? Yo, mobodo ozmos pul yetmay qolayotganlar chiqadi bizda. İki kişi soruyor ki akıllı bu polis mümkün. Yok, nakli. Fakat nakli ya. 3000 notu bir ikinci yuvarım. Kaçak bir amız? 2800 lira biraz. 2800? Ho, moşunamız yıl hem 2008. 2008 ne yıl? 2008, 2800 lira bir amız deyiptiler. Moşuna makul bu gamısı akıya telefon kılası da. Nomeriz? 90 li. 107. 107. 0190. 0190 nomerlerge telefon kılası da. Akıya rahmet. Kinga moşunamız Espero. Akele, Espero manım. Çünkü uzun anca buluyor. Çık gitmeyen, çıkmayan gel. Akı, yıl neçe dediniz? 96. 96. Bu motorları Nixon'ın kim hamasını neçe vurdu ki? Son Stramlor 2 abi omlu. Son Stramlor 2 abi omlu ya. Bitti 30 yılı ilacı bu mu ki? Kraska aslan diye ki ama ne uzu? 50 foiz. Kraska aslan 50 foiz akele manım. Bana bir lada var. Şimdi 50 foiz kraskanı uzunlarım bilesiler. Şunu oluruz. Bagajcıya mı uçuşacağım mı ki ya ki? Bitti 30 var ya ki? Ma kulum sar. Ne doğru. Ana moşina motorları. Motorla iki abi olmuyor dediniz ha? Ana iki. Kaçan buldu ha motor? Motor bu mu ya? Motor hal açılma gel mi? Ya siz de açılma gel mi? Ben de açılma gel. Siz kaçan buldu ha nizgin? 18 yıl oldu. 2018, 5 yıl. Oldun yaz şu, kılıkken de motor kıldım da gel mi de? Motor kılıkken de. Hop, 6 yıldan beri motor yakışıyordu. Moyum hepti.
yapıyor. Kam yapıyor. Ben bitta zavrop ki kaçı yaptı. Ana moydan meşrası ki. Bir yarım metreliydi ha. Oho bir yarım metre. Bu sağınca ki ha. Moşnamız hop harajatı var. Kol sakılış kere deyiptiler. Akayam. Gimer oylan. Gimer oylan kuru utağımız. Qilingan hammasi debdilar akam. O'zingizlar lekin o'ziniki turibdi. Yana ham ustakalar par o'zaring ko'rib olasizlar. Tushunarli. Aka konditsioner ham bo'lgan bunda. Konditsioner uyda. Xo'p, akalar mana qaranglar, konditsioner trubkani qo'yib qo'ydik. Konditsionerlar ham bor-a hozir uydami? Ular ham mom-mos ishlaydi-da? Yo, motorcha-patorcha ishlari bor buni. Motori kuygan, shuncha oldini yechib qo'yganman. Ha, xo'p. Konditsionerni bir bor o'rasa, yig'ini akalar o'zlari ko'ra oladi-da narsa bo'lsa. Bagaj bo'sh so'rasa aka. E, qalbdami? Espero so'raga akalarga mana Nexia'ning emblemachalari. Anashirlarda ham mana ko'rasizlar akalar, o'zroq xarajatli mashinamiz. Mana ko'rasizlar balonlar yangi holat. Alo. Bu nechtali akamitan? 80 talim. O, 100 tali. 100 tali gaz balon mekanimiz bor. 2030 yilgacha anada qasi bor, suroqi bor. Shunkalarimiz bor ekanda, bo'ldi aka. Zapasga zamkratlar bor, shunkalarimiz ham bor. Balonlarni ko'rsatdik, salonlarga o'tamiz endi. Salonlarda elektronni, orqa taraf ham, sizning chexollarni ham ko'rdilaring, pastda ko'rishlari ham bor. Balonlarni ko'rsatdim aka hozir. Mana ko'rasizlar. Aka bu orqalarda ham o'z berdi ochilaveradimi hammasi? Orqa o'ynaradimi? Bemor berdan upravlanib qilsa bo'ladi, ishlaydi-da, tushunarli. Rullar ana probega 9 va 7 ko'rsatibdi akalar salkam. Mashinamiz 10 krug bo'lgan, ya'ni bitta cho'chiq aylangan. Antiradorlar bor. Elektrochas hamma narsa ishlaydi. Hammasi ishlaydi debdilar akam. Salonlarda o'zaring ko'rasizlar. O'rtada barlarimiz. Aka, bu skor nechtali bo'ladi? Pul tamasi bor. Nima deysiz? Skor nechtali bo'ladi? 5 talimi? 5 tali. 5 tali, ha? Bu Nexia-ku qada voy. Tushunarli. Nexia bilan bitta narsa. Ana zapchasi yo'q deb qiynalavermaydi deysizlar. Laboy o'ynamiz. Xo'sh, akalar, mana shu yerda yorilgan joychasi, bitta, ikkita joyda yorilgan joychasi bor ekan. Aka, narxini aytay buni. Narx 40 million. Kelishib berayotgan joy bor-a? Qayerda mashina shu kunda? Begavotda. Mashina begavotda mashinasi, tushunarli. Ha, bo'ldi aka. Unisini endi bari ko'rsatib o'tgan ma'qul. Akkumulyatorlar yangi bo'lsizda? Akkumulyatorlar yangi. 40 million dedingizmi? 40 million kam bor. Sizga faqat naqdi kam aka? Mobodo nasiyasiga. Bu nechinchi bozor chiqishingiz? Kecha chiqdingizmi Gulistonga? Gulistonga kecha chiqdim. Nima bo'ldi? Nech pulga bermadingiz? 30 millionga. 30 millionga berilmagan mashina. Xudo xolasa qo'shishadimi 30 ga? Ha, 36 37 ga bitadi. 36 37 ga bitadi. Telefon nomer berasiz. 99. 99li. 807. 3375 nomerlarga telefon qilasizlar. Aka, rahmat. 06 so'ragan akalarga 06 dan davom etamiz. Xo'p, akalar, havomiz bulut, ko'ryapsizlar-a? Mashinamiz mana ko'k lekin ancha chiroyli bo'lib turibdi, boshqalardan ajralib. 06 82 deysizmi aka? 82 kraskamiz obshi bo'lgan. Aha. Aka, qarang. Chirikcha yo'q. Kuzovda chirik joyi yo'q. Shpaklovka, udar degan joylardan bormi? Yo'q. Undaqasi yo'q. Shpaklovkalar kamda bu. Aha. Qoplamalar bo'lmaydi. Ha. Shumka qilingan. Bo'ldi, tushunarli. 03 motor. Ularni ko'rsatamiz. 03 motor. Aka, birinchi savol sizga. Qanchadan beri minasizmi buni? 1 yil bo'ldi. O'zingiz olganingizga? Ha. O'zingiz nuldan qilib chiqqanmisiz bularni? O'zim. Xo'p, mashina nuldan qilib chiqilgan. Eski rang ana bo'lgan mana aka. Oq bo'lgan-a? Tushunarli. Motorlarda ishi yo'q. Qachon bo'ldi motor oxir marta? O'sha boshda qilingandami? Egasida bo'lgan, 2 yil oldin. 2 yil oldin egasida bo'lgan. Hozir mo'yimaydi. Yo'q, mo'yimaydi. Mo'mos yo'q. Hadoy-padoylar yaxshimi? Radiatorlarchi aka. Yaxshi emas, antifrizda. Antifrizda zadniy mosto ovoz yo'qmi? Yo'q, ovoz. Zadniy mosto ovoz yo'q. Korobkalar yaxshi aka. 5 tali korobka, korobkasida ham mom-mos yo'q, ha? Tushunarli. Akalar, uzr. Xo'p, bu yerda 80 tali metanimiz bu? 75 tali metan benzin ham yuradi, ha? Benzinda. Benzinda ham yuradi, ko'rasizlar, shumkalarimiz bor, pollarni ko'rsatamiz. Mana pollari. Bu aka turgan mashin bo'lganmi? Bu ana Ohangaronda bir konda ishlaydigan odam mingan. Toshkent Ohangaronda konda ishlaydigan aka mingan debdilar, faqat ishga borib minib, minib qaytib kelgan debdilar. Balonni ko'ringlar, balonlar ham yangi balon. Sizdan katalog kelyotgan. Xo'sh, diskalarda ham ko'rdilaringmi akalar? Diskalarda ham ko'rib o'tdilaring. Salonlarda ko'rsatamiz. Spartinli rulchalar, ana bu torpedalarimiz. Patologlarda ko'ringlar, patologlarimiz mana qilingan.
Sizden çok holatlarını kurasla, yaxshi holatda hali. Pastda linonim ko'ruvchilarimiz bor, spatenli ruligini aytib o'tdik. Magnitofonlarimiz bor, 5 tali skor, o'rtada barlar, registrator, antiradorlar ko'rinmadi. Taglarni ko'rsatib o'tdik, balonlarni aytib o'tdik, laboy o'ynamizda, xo'sh. Bitta shu tosh degan joychasi bor ekan. Aka, narxini ayting buni. 3000. Narxi 3000. Kelishi berayotgan joyi bor, ha? Mashinamiz Jizzax G'allarovda mashinasi 3000, kelishi berayotgan joyi bor. Nechinchi bozor chiqsa ekan? 3000. Qanchaga bermadingiz? Naq olarman odamga. 30 millionga bermadingiz, ha? Xo'p, siz hozir 3000 degan bo'lsangiz, dollarga chaqaydigan, so'mga chaqaydigan bo'lsangiz, 36 37 million bo'ladi. 36 37 37 million bo'ladi. Hozir 30 millionga bermadim dedingiz. 35 bo'lsa, qoplar. 35 oxirimi? Xo'p, akalar, mashinamiz 35 million oxiri deyaptilar. Mobodo mashina ma'qul bo'lgan bo'lsa, akangga telefon qilasizlar. 35 millionga arzidimi, akalar, arzimaydimi? Bitta kommentariyada yozib qoldirasizlar. Boya bitta 07 imizdan bordik, uni ham minni oldin qo'yish harakat qilamiz. Uni endi narxini ikkalasini solishtiringlar. Menimcha, uni 3000 ga olgandan ko'ra mana buni menga ma'qulmi deb o'ylayman, yana ham ko'ringlar, akalar. Mashina ma'qul bo'lgan bo'lsa, telefon nomeringizni yozdingmi? Ayting nomeringizni. 99 298 67 77 nomerlarga telefon qilasizlar. Akalar, mana mashinani pika surgan akalar bordi, mana shuni olib qo'yaman deding, videoga olib beraman deding, endi akam o'zini hech topolmadi. Mobodo kimga ma'qul bo'ladigan bo'lsa, shu nomerlar o'zlariniki bo'lsa kerak, biz telefon qilib gaplashib ko'rasizlar akalar. Pikap qidirganlarga 91lik 569 73 73. Menimcha mana bu mebelni M deb, bo'ldi aka, mebel pebel tashlasalar kerak, yana ham telefon qilasizlar. Ko'rdinglarmi? 91lik 569 73 73. Keyingi mashinamiz Neva 2020-yil. Aka, bu Chevrolet'mi? Neva'ni Chevrolet'mi bu? Neva'ni o'zi bu? Neva 4X ko'rasizlar, Neva Urban, ha? Xo'p, Urban ekan, nomerlar ham yangi olingan ekan, yaqinda olingan. Nomer qachon oldingiz aka? Yaqinda. Yaqinda? Tushunarli. Mashinani qanchada bilmaysiz? 3 yil bo'ldi o'zingiz, ha? Tushunarli. Hozir dokumentlarda sizlar bu mashina yaqinda qilgan bo'lsangiz, balonlar ko'rasizlar, yangi holatda, diskalari bilan. 2020-yil Neva. Kraskasi qanday ekan buni aka? Kraska toza. Kraska toza, salonlarni bir ko'rib o'tinglar. Ideal ne mashin, 5 tali korobka, perdok-mirdoklar, abagrev sidenalargacha bor. O'ynalarimiz ham elektronni ko'rib o'tasizlar. Mana bakovoyda ham mana bunda to'g'rilasa bo'lar ekan akalar. Ana sizlarga. X2-larga qo'yilmagan mashinalar, lekin mana shunaqa tandaqa mexanizm qo'yilmagan X2-larga bularda bor, qaranglar. Sidenalar yaxshi holatda. Berlarni ko'rsatib o'tdik. Magnitofon so'ragan akalarga magnitofonlari yo'q ekan. Aka, magnitofon yo'qmi? Yo'q. Nima? Jim o'rgangan ekanda bir ham Jimni. Lekin anovi abagrev qo'yibdi. O'yinlardan ichkaridan elektronik to'g'rilini ekan qilibdi. Bitta o'sha yerdan Abdulahbidan. Ha. Kondisioner ham bormi? Ey, yashang. Bu metan ishlaydi aka? Metan yo'q. Benzindami hali? Mashinamiz hali benzinda, metan yo'q. Endi bularda metan qo'ysa bo'ladi, besh problema. Narxini ayting aka. 13 so'rayapsiz. Narx 13000. Kelishib berayotgan joy bo'ladimi? Nasib bo'lsa qayerda mashinasi? Mashinamiz Jizzax Paxtakorda. Mashinasi nechinchi qo'l aka? O'zimiz. Birinchi qo'lmi? Mashinamiz birinchi qo'l. Kimdan sotib olgansiz baribir? O'zimizda. Ha, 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 tushunarli. Ha, firmaniki bo'lgan, o'zingiz o'tkazgansiz. Tushunarli. Narxi 13000 dedingizmi? Kelishib berayotgan joy bor. Telefon nomer beringiz. 99. 99lik. 556. 556. 59 11 nomerlarga telefon qilasizlar. Keyingi mashinamiz, hurmatli obunachilar, Ford Scorpion degani ekan. Men endi birinchi marta ko'rishim, endi jami mashinalarga unaqa tushunmasak ham. Aka, Ford Scorpion, bu motorlar qanaqa ekan? Ikkilik, bitta o'chirasizmi? Bu nima-nima zapchaslari bormi undan? Aha, ikkilik motorlar. Nima motor ketadi bunga aka? O'zini ekan, tushunarli. Ruli gidravlik ham bo'ladi? Ruli, rul. Mexanika. Mexanika? Ha, rulni mexanika ekan, bo'ldi aka. Yo'q, qo'y, motorlarda ish yo'qmi? Aha, xadoy padoy hammasi yaxshimi? Korobka bular zadnimiz bo'lsa kerak, ha? Zadnimiz bo'lsa yo'qmi? Aha, qancha bilmaysizmi? 18 yildan beri? Ey, qo'yinglar, qachon chiqqan dedingiz? 88 chiqqan. Bu ikkinchi qo'l ekanda, salkam endi. Mashinamiz 18 yildan beri minaman debdilar, aka. Balonlar ko'rasizlar, yangi holatda. Aka, metandami? Yo, propandami? 80 tali metan. Qalta o'chiradi, nimada o'chiradi bu? O'yinlar ko'ringlar, elektronni. Pultdami? Qo'y, probegi bu o'zinikimi? Yo, qotib qolganmi? Qotib
qotib qolgan, ikki kurguda salkam ikki kurguda qotib qolgan probeglari. Mexanika korobka nechta bo'ladi aka? 5talik, yashin. 5talik korobkalar. Mana qaranglar, bitta switch anduqasiga soatigacha bor ekan. Salonlar ham kengida, bemalol akalar. Ana holati. Bu abagresiv dinam aka, nima bu? Abagresiv ishlaydimi? Yo, ulash kerak buni. Akalar, abagresiv qaranglar. 88-yil chiqqan mashinamiz abagresiv sedina bor. Mana ko'ringlar, hozir chiqqan nechta dem abagresiv yo'q-ku. Shumkalar qanday ekan aka? Taglarni ko'rsatib o'tamiz. Ana holat. Aka o'chiradi. Bitta o'chib yuboring. Hozir michigar-pichigarlar yo'qmi-ndi? Kalta ham qo'yilar, kalta ham bir nomli kalta. Almasa siz bo'lsa kerak aka. Ya bo'ldi, sal qiyin bo'lsa nima qilaring? Bo'ldi aka, tur. A bo'ldi, ana o'sha. Xo'p, mana balonlar, bu 65 talikmi? 80 talik. 80 talik kichkinachasi ekanda. 80 talik kichkinacha. Bo'ldi aka. Hozir motor-patorlarda ish yo'qdi deysiz, hammasi joy-joyda. Mana ham chiqadimi aka, o'zi zavod bo'lsa? Bo'ldi, o'tiraversak aka. Zavod bo'lsa chiqadi, tushunarli. Narxi qancha buni aka? 33 million kam bor-a? Ha, akalar, 33 million kam bor. Qaro. Aka, bitta zapravka bilan qancha yurasiz? 200 km-a? Yaxshi-ku. Kondisioner yo'qmi-nda? Kondisioner yo'q, ammo pechka-mechka hammasi ishlaydi. Aha. Xo'p, yilni aytamiz, 88-yil mashinamiz. Lavoy o'ynamizda bitta mana bu yerda, mana bu yerda yoriq ketgan joyi bor. 88-yil mashinamiz. Kraskasi nima dedik? Kraskasi oldi krilo qilingan, qolganlar yaxshi. 80 talik mitanimiz bor. 200 km yuradi shahar ichida. Dalniga o'zi sal ko'proq bo'lsa kerak, baribir. 240 ga yuradi. Narxi qancha dedingiz? 33 million. Telefon nomeringiz? 90. 90li? 025. 1990 nomerlarga telefon qilasizlar. Akalar, Ford Scorpion degan mashinamiz. Aka, rahmat. O'zingiz bersin. Kingi mashinamiz 83-yil Neva. Hurmatli obunachilar, Nevalardan davom etamiz. Xo'p, akalar, pikap so'ragan akalar bor edi. Pikaplar to'g'risi ko'rinmayapti, pikaplar ko'rmadi. Mana bitta Neva bor ekan, Nevani ham olib beramiz. Pikap ko'rinmadi, 31-20 turlardan bor. Ulardan ham olib berishga harakat qilamiz. Lekin pikaplarimiz chiqmadi. Pikap chiqib qolsa yo'limizda, xudo xolasa ko'rsatamiz. 80 necha dedik? 83-yil. Kraska varib bo'lgan ekan, aka. Kraskalar bo'lgan. Motorlar qanaqa motor? Motori yaxshi. Bitta ochiq 06 motor, necha motor? 03 motormi bu? Bitta o'chvari motorda. Xo'p, balonlarni ko'ramiz. Balonlar o'rta holatdan yaxshiroq holatda. Xo'sh, bularda mitamikan? Ana mitan ekan. Ana mashina holati. Motorlar moyimayaptimi? Yo'q, yo'q. Aha, qancha pul qilingan motor? Motor qilinganiga bir 2 yil bo'lgan. 2 yil bo'ldi, ha? 2 yil. Suvda emas bilsam. Suvda. Mashinamiz suvda, antifrizda emas. Motorlar 2 yil bo'pti, motorlar moyimaydi debdilar. Qanaqa ko'rinmasdilar. Zadniy mashina ovoz yo'qmi? Zadniy mashina ovoz yo'q. Kraskasini endi ko'rdilaring, mana qora matoy qisib tushibdi akalar. Lelonimlar, salon holatiga baho berasizlar o'zlaring. Kattaki hadoy padoylardan xarajat yo'q-a? Aha. Aql 65 talik ama balon mitan. Mitanimiz 65 talik, hadovlardan xarajati yo'q, mashinamiz biz xarajat bemalol olib haydashga bo'ladi debdilar. Yili 83. Narxi qancha? Narxi 22 million. Narxi 22 million kam. Bora, qayerda mashinasi? Mashina Jizzax shahar Hamid Olimjon mahallasining mashinasi. 23 million kelishib berayotgan joy bor. Telefon nomeringiz? 97-li 326 326 06 05 06 05 nomerlariga telefon qilasizlar. Qanchaga bermadilaring? Hozir 20 qildi, bermadik. Naqmidi? Xo'p, mashinamiz naq 20 ga berilmagan mashina. Aka, rahmat, charchamang. 07-lardan davom etamiz. 2008-yil 07 Jiguli. Aka, kraskasi qanday ekan? Asujit bo'lgan. Mashinamiz asvijit bo'lgan kraska, shpakalov ko'dirdigan joylari yo'q, narsa bo'lsa. Aha, udar yemagan. Aha, injektor motorlar. Aka, motorlar qachon bo'lgan oxirgi marta? Motorlar 1 yil bo'lgan, moyimaydi. Motorlar 1 yil bo'ldi, moyimaydi. Qanchadan beri bilasizmi? 1 yil. 1 yil bo'ldi, o'z o'g'ingizga. O'sha motor o'shanda bo'lgan 1 yilda. Shunday. Organizda bo'lgan ekanda? Oldim bo'lgan. Aha. Tushunarli. Qachon atkaz chiqmaydi? Xo'p.
Şunda bir yıl oldu olgan bu ses, içki gazda bugün eken de? İçki gazda motor bugün, motorla hazır moy yemeydi, hiç kıyıda atkız kılıkken joyları yok dediler. 5 tali mi karabka, 4 tali mi? 5 tali. 5 tali karabkamız. 07 salon, 07 sedan var, hemen esası 07. Maşine gazda. Aha, gazda, benzinle yuradı mı? Benzinle yuradı. Aha, bagaj o çıka. Dur, bagajdan şu. Balonlar kursatelik, balonlarımız yangi holatda. Oldular nispetten ortaroq. Patkirlere koyulgan. Zadnimos, padnimos tovuz yok hanki? Aha. Bu 80 tali mi? 80 tali mi tam? Benzinle yuradılar, pollarını yap, kuru butasılar. Şunlarla. Hadoy padoyları mi yapıştı diyeceğim? Aha. Hazır değil ki. Takip edin buramı. Zadnimos tovuz yok dedik ha? Yok. Zadnimos tovuz yok. Biz aracat maşine nasıl bu şey? Laboyla almışken mi ki? Laboyla almışken eken. Aha. Narkhan çeke. Qancha? 38 ha? Mashinamiz 38 million so'rib ketgan akalar kelishib beradigan joyi bor. Qayerda mashinasi aka? Jizzax. Mashinamiz Jizzax Ziroldi mashinasi 38 million kami bor. Telefon nomeringiz aka? 90li 515 60 61 nomerlarga telefon qilasizlar. Qancha qilib beramiz aka? Oxir bo'ladigan kelishtiradigan joyi bor. Faqat naqdigan, naqdigan. Hurmatli obunachilar, mashinani ustidan naq ololmoqdan bo'lsa gaplashamiz debdilar. Aka, rahmat. Charchamanglar. Moskvich so'ragan obunachilarga akalar bitta ikkita Moskvich bugun bitta ko'rdim mana shu ko'rganim atayla mana shuni uzoqdan ko'rib qolib qizil rangni kiyib videoga olishga harakat qilyapman yana bitta Moskvich chiqib qolsa xudo xolasa videosini qibirishga harakat qilamiz. Mashinamiz yil nechidiz? 83. 83-yil mashinamiz. Ish 412. Aka bu nima xarajatlari bor mashinada? Xarajatlari bitta aybi kol savot qilish kerak. Motor zakonni, yo'llar zakonni. Kol savot qilish kerak. Metandan propandan bu? Propandan. Propandan? Aha. Yürüşler zekonik karabka. Moy poy yedim ağzı şimdi? Moy yemeğiydi, burası moy anakalat. Tütüp, değil mi? Ha, ha, ha. Şu an cümle kol savat var şimdi. Oldu, moşinamız kol savat kılınırken haracatçası borak ya. Nişte, anında orkada propanı kaç tane, nişte alıyor bunu? 55 tane. 55 tane. Bitti zafrap kapıdan kaç yürüyoruz? Turist kilometre yürüyoruz. Turist kilometre yürüyoruz. Kötü yürüttü ağzı yok şu moşin. Ne maşla kılıyorsun da? Ne, o da... Onunla uyudum. Çok anlaşılıyor değil mi? Bunu burada video koyar. Haa, şunlarla, şunlarla. Aha. Zadnimos, padnimos da oğuz yok mu? Zadnimos, karabkalar zor dediler. Zadnimos'ta da işleri yok. Ana, andı kalsın, kuruyla kuzlu fını. Şunlarla. Rullarımız, maydi defa sorugan akalarga, yeni salonlarda eğen uzarın kurasılar. Rekta akala Moskvich suraganlar bordi. Akala Moskvich suraganlarga narxi qancha bunaga? Narxi 8 deyapti. 8 million kelish berayotgan joyi bor, ha? Balonlar qanday edi, aka? 15. O'rta holatdami? Holati? O'rta, endi loy to'lib qolgan-ku. Balonlar o'rta holatda 8 million kelish berayotgan kami bor. Telefon nomeringiz? 90 turli. 93. 003. 65 70 nomerlarga telefon qilasizlar, aka? Rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Keyingi mashinamiz 31-29, hurmatli obunachilar, o'zimiz Taxtaosta bozorida ishlab yuradigan akalarniki. Aka, 90 6 deysa, motorlar qanday ekan? Yaxshi. Motorlar yaxshi, endi shpaklovka, paklovkasi bo'lsa kerak bari kraskamiz ham bunda. Endi ishlab yurgan hozirgi kunda mehnatkash mashinamiz. Motorlar moy yemaydi? Motorlar moy yemaydi. Qachon qildingiz motorni oxirmatda? 2 yil bo'ldi uzunasidan keyin. Xo'p, 2 yildan beri akam uzumanaman deb turib, motor bo'lganda o'shanda 2 yil bo'pti motor bo'lganiga. Balonlarni ko'ringlar, balonlarimiz o'zi yetib kelib qopdi. Saka diskachalarda mashinamiz. Aka, orqada 100 tali ham ekan. Benzinda yuradimi, yurmaydimi? Benzinda yurmaydi mashinamiz. Zadnimosda ovoz yo'qmi? Zadnimosda ovoz yo'q. Karobkalarchi? Yo'q. Zadnimosda ovoz yo'q, karobkalar ham hamma narsasi joy-joyida debdilar. Xudo xolasa, uni hadoy-padoylar deb shi yo'qmi? Hadoylarda ozroqqina ishi bor. Ruler ana bu salon holati. Akalar mashinamizni 15 million so'rashibdi ekan. Akam, hozir yana bir gaplashamiz eg'ini. Salonlarni ko'rib o'tdilar. O'rtada mana barlarimiz. Magnitofonlar ham ishlaydi, aka. Registratorlar ko'rinmadi. Pastda lilonim ko'rishlarimiz ham bor. Tipida bagajlari, hamma narsasi dokumentlardan muammosi yo'q. O'zingiz nomingizdami? Laboy bitta mashinadan yorilgan cho'chasi bor. 15 million kami bor. Aka, 15 million kami bor. Nechinchi bozor chiqishingiz? 3-chi yo'q turdingiz. Qanchaga bermadingiz? Nima bo'ldi? 12 ga bermadim. 12 naqmidi? Mabodo nasiya pasiga so'rab qolayotganlar, ikki ko'pikka so'rab qolayotganlar bo'lsa-chi? Yaqin gaplashib ko'ramiz-a.
Hurmatli obunachilar, Vikifga kam kursda bo'lsa akam gaplashamiz debdilar. 15 milliondan o'tib berayotgan joyi bor. 12ga berilmagan mashinamiz. Telefon nomeringiz? 91li 199 7009 nomerlariga telefon qilasizlar. Qayerda mashinasiz? Jizzaxdagi, Suloqnikimi yo Yoylmanikimi? Xo'p, mashinamiz Jizzax Turqushloqda mashinasi. Aka, charchamay, bozoringizga bersin. Telefon nomeringizni yozding-a? Akamga telefon qilasizlar. 31 onlardan davom etamiz, hurmatli obunachilar. Mashinamiz 98-yil. Shunday edi aka? 98-midi? Ha, 98-yil. Kraskasi qanday ekan ulardan? Kraskasi ozgina bor. Ayda berda bor, shpaklovka, paklovka udar degan joylari yo'qmi nasib bo'lsa? Yo'q. Aha, tushunar. Nechchi chiqur mashina bu? Qanchadan beri minasiz? Qanchadan beri minasiz? 1 yil bo'ldi. O'zingiz haydaysizmi? Aha, motorlar qanday ekan? Moyimaydimi? Moyimaydi. Motorlar radno o'ziniki ekan, ha? Radno o'zining motorlari, motorlar moyimaydi debdilar. Motorlarimiz moyimaydi. Qachon bo'lgan dedingiz oxir marta motorni? Motor qilinmagan. Motor qilinmagan. Hali sizda bo'lmaganda, eski gazda bo'lgan bo'lsa ham? Eski bir marta bo'lgan bo'lsa kerak, lekin umuman moyam yemaydi. Aha, motorlar moyam yemaydi, tushunarli. Akkumulyatorlar antifrizdan suvdami? Antifriz. Antifrizda, tushunarli. Aka, bagaj bosib olasizmi loji bo'lsa? Bagaj ochiladimi? Bitta ochib olayman. Qo'limda endi ikkita telefon qilib olganmiz. Xo'p, 100 ta limitamiz bor. Zapaska zamkrat kuruluş hamlesi var. Benzinde yuradı yürmeydim. Benzinde gazda yuradı. Benzinde gazda yuradı ha? Oldu çünarlı. Piç. Oldu salonla kursudamız. Piçke miçkeler de şeydi ha hamlesi. Oldu. Balon halatı kontinental balonlar. Balonlar orta halatı. Kaklar mı kuru kutasılar? Salonlarımız. Salonlar prastoy. İyi akka oynada elektron ne kılınken mi oldu? Arkalardan mı? Arqalardan mı yo? Pol ne elektron ne ekan? Ana ko'rib o'tasizlar. Magnetofonlar. Oldi torpedada singan, yorilgan joylarimiz ko'rinmadi. Probeg 509 old kuri ko'rsatibdi. A probeglar ham ishlayaptimi aka? Yo'q. Ishlamayaptimi? Probeg ishlamaydi. Xo'p, lironim yo'q, ko'ruvchilar bor. Sizlar chiqar holatlarni ham ko'rasizlar. Ana bu salon holati. Arqada kolonkalarni ko'rib o'tinglar. Ana kolonkalarimiz. O'rtada barlar, hamma narsasi bor. Shunarlar tepada bagajigacha bor ekan. Alxon. Alo. A, o'sha tushirganim yo'qda, shuning uchun telefon qilganman. Boy telefon. 95li. Hurmatli obunachilar, tepada bagajlarigacha ham bor ekan. Telefonimiz, telefonimizga telefon bo'lib qoldi. Shuning uchun telefon videoni ozroqini pauza qildik. To'g'ri tushunasizlar. Orqada 100 ta limitamiz bor. Yil necha deg aka? 98mi? 98-yil mashinamiz. Biz xarajat, hamma narsasi joy-joyda. Xo'p, sotiladi. Narxi qancha buni? 35 kami. Qancha? 35. 35 million kami bor. Hurmatli obunachilar, 35 million. Pikap so'ragan akalarga, akalar pikaplar ko'rinmadi. Mana shu 31lardan ikkitasini so'radik, o'sha tarafda yo'q deyish deganlari. Mana bu akan Rolls Royce oldik. Xudo xolasa buni ham olib berishga harakat qilamiz. 35 kami bor. Qayerda mashinasiz? 17-inchi. Zominmi? Zomon 17. Bu yerda ekan, g'alla oqoltinmi? Ha, Sirdaryoning mashinasi ekan akalar. Telefon nomeringiz shumi? Ha. Xo'p, 95li 003 9207 nomerlariga telefon qilasizlar. Qancha qilib beramiz aka? Ozgina beramiz. 35dan o'tib berayotgan joy bor, ha? Aha, mahalladan o'zimizga sotaman dedingizmi? Mahallada. Qanchaga bermadingiz? Hali uncha so'raganim yo'q, endi sotdim. Ha, mobodo Vikifga Vikif bo'lib qolsa, nasiya bo'lib qolsa. Vikifga chiqsa kam 10-15 bo'lsa beraman. Ha, Vikifga ham iloji bor ekan, kamiga boshidan 10-15 bo'lsa, yig'ini gaplashamiz debdilar akam. Nomerlarni qaytarib o'tamiz, 95li 003 9207 nomerlarga telefon qilasizlar. Keyingi mashinamiz 2000-yil 06 Jiguli. Xo'p, aka, kraskalar bularda bari bo'lgan, bilamiz uni. Shpaklovkasidan ayting buni. Udardan ayting, nima bo'lgan? Shpaklovka. Shpaklovka udarlar yo'q, aka. Tushunarli, shpaklovka udarlar yo'q deydilar akalar. Xudo xolasa ustalaring bilan kelasizlar. Mobodosiga bemalol ko'rib olsalar ham bo'ladi. Aka, motorlarchi, motorlar moy yemayaptimi? Qachon bo'ldi? Nima bo'ldi? 06 motor. 5 talik korobka. 5 talik korobka. Qachon bo'ldi motor? Oxir marta. Yaqinda qilib chiqdi. Qachon o'sha yaqindasi qachon? Qachon so'rayapsan? Motorini? Motor qachon qildingiz aka? Bo'lganda men qilmadim. 1 yil bo'lganingizga. 3 yil? 3 yildan beri motor bo'lgan yo'q. Moy yemayaptimi shu kunda?
Xo'p, mashinamiz moyimayapti, 3 yil bo'ldi olganimizga, hali beri biz motor qilmadik debdilar. Akkumulyatorlar, radiatorlar. Nech pul so'rayapsan? Xo'sh, qo'yib ko'rsatamiz, 65 ta litr zapaskalar bor, benzinda yurmasa ekanda, aka. Benzin ekan, amallashga zapravka borgancha-da, to'g'rimi? Bo'ldi, qo'yib yuboring. Xo'p, mashinamiz benzin baklari yo'q. Shumkalar ham yo'q. Taglarni ko'rsatib o'taylik. Zadi bo'lsa-da ovoz yo'qmi, aka? Qancha nichida, nechin skorda, nechin tezlikda? Podkrilalar bor, balonlarda ko'rasizlar. Nechin skorda ovoz bor, aka? Rullar 1-2 kun skorda uzdami? Tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar, bizga srochno telefon bo'libdi, shuning uchun bitta gaplashib olaylik. Xo'p, davom etamiz, hurmatli obunachilar, salonlar ko'rsatdik-a, sidenlar hamma joylarini. Registrator, antiradorlar ko'rinmadi, taglarni ham ko'rsatdik, kolonkalarimizgacha bor. Aka, 1-2 kun skorda ovoz bormi? Keyin nima qilar? Yo'q kutadimi yo navbatdarmi? Kutadi. 1-2 skorda, xo'p, ovoz bo'lsa, tushunarli. Narx qancha buning, aka? 30 million. Narx 30 million. 06 Jiguli 30 million. Aka, sal qimmat aytdingiz-ku. Kelishamiz. Kelishib berayotgan joyi bor, ha? 30 million kelishib berayotgan joyi bor. Aka, sizga faqat naqdigami? Ha. Faqat naqdiga. Aha. Nechinchi bozor chiqishingiz bu? Nech pulga bermadingiz, nima bo'ldi? Nima? 23 ga. 23 ga bermadingiz? Naqmidi? Yo'q, Vikipga. Vikipgami-da? Xo'p, 23 millionga Vikipga berilmagan mashinamiz. Qayerda mashinasi, aka? Do'stlik mashinasi. Mashina Jizzax do'stlikda mashinasi, bars balonlar ekan, balonlarga qaramayapmiz. Aha, telefon nomeringiz, aka? 91-lik. 91-lik. 198. 12 58 nomerlarga telefon qilasizlar, aka. Rahmat, bozoringiz bo'lsin. 011 dan davom etamiz, akalar. 011 82 yil. Aka, bularda kraska bo'lgan, ko'rinib turibdi, shpaglovka tipplarida ham bor. Aha. Motorni oching, motorlar ko'rsataylik. Bu nechta motor bor, aka? 03. 03 motor. Motorlar qanday bo'ldi, aka? Moyimayaptimi? Moyimaydi. Motorlar moyimaydi, yaxshi holatda. Aha. Radiator, podradiatorlar hammasi yaxshimi? Suv oqmayaptimi, aka? Radiatorlarni ko'ringlar, akalar, salgina radiatorlar oqqanga o'xshayapti. Suv yo'q. Krishkadan oqdimi bu yerda, aka? Krishkadan oqdimi? Yo'q, krishkaga o'xshamayapti, aka. Balki mana qaranglar, krishkadan ham bo'lishi mumkin. Mana bu yerga tomganda, berdan keyin bu yerga yurgan. Tushunarli. Yo'q, qanday oqsa qanday kamaymaydi, aka? Mana davobga qilgan bo'lsa, ochib ko'ring, tushib o'tir. Yo'q, mayli, men uni suvdan, aka, aloqasi yo'q-ku, prosta aytyapmiz ko'rganimizda. Shpaglovkalarni ko'rasizlar, bagaj, aka, nechtalik metan? 75 ta temir balon, benzindan. Benzin ham yuradi, 75 ta temir balon, benzinda yuradi mashinamiz. Pollarni ham ko'rsataylik-a. Ana pollari. Aka, qayerda mashinasi bu? Gagarin Mirza Chul. Mashina Jizzax Gagarin Mirza Chulda mashinasi. Shungachalar borligini qaranglar. Aka, keling oching buni. Gagarin. Gagarinning mashinasi. Pastda lilonim ko'rishlar bor, salonlarda ko'rib o'tasizlar. To'rtta balon yangi ularni ko'rsatamiz. To'rttali ham korobka bo'ladi. Korobka to'rttali, to'rtta balon yangi. Xo'p, bularni ko'rsatdik. 82 yil mashinamiz, akalar. Ko'ringlar, ma'qul bo'ladigan bo'lsa, mashinani telefon qilasizlar akamga. Narx qancha, aka? 18 kami bor deb. 18, aka, sal qimmat emas, 18 ga. Men aytilishida. O'tib berayotgan joyi bor. Uni so'radim. Uni so'rab yurmadingiz. Bozorda ham bir ko'rayapsizlar. Bozorni ko'rayman, birinchi o'qish. Faqat naqdigami, aka? Qarang-da, bizda birikda nasiyaga so'rayotgan bolalar bo'ladi, Vikiga so'rayotgan bolalar bo'ladi. Unaqalashib qolsa nima deymiz? Ko'ramiz. Telefon nomeringiz? 93 93 627 627 9190 9190 nomerlarga telefon qilasizlar. Keyingi mashinamiz 0683 yil. Akalar, xo'p, 06 dan 2-3 ta bo'ldi. 01 dan bitta qildik. Mayda bir 02 imiz bor, 02 ni 04 bor. 04 ni ham olishga harakat qilamiz. Xo'sh, yana qanaqa mashinalarimiz bor? Neva so'raganlar bor-da, Nevalardan ham olib berishga harakat qilamiz. Ana shu mashinacha ham ko'zga chiroyli ko'rinadi uzoqdan. Bunisiga o'taylik, bunisini qilib beraylik, keyin qolganini ham gaplashamiz. Aka, 83 yil kelini. Kraskavari bo'lgan obshi. Aha, shpaklovka udar degan narsa joylari bormi yo'qmi? Udar yo'q, bitta bor shpaklovka. Bitta joyda shpaklovka bor-a? Bitta ikkita joyda shpaklovkasi bor debdilar aka, yerni ham hozir ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Aka, motorlardan ayting. Motor ham top-toza turibdi. Motorda nima ayb yo'q? Motorda ham ayb yo'q. Moyimaydi. Aha, qancha bo'ldi motor qilinganiga? 4 oymi, 5 oymi? 4 oy, 5 oy bo'ldi, ha? Ha, shuni o'zingiz qildingizmi uni?
Kaçırır mıyım? Nasıl moşuna? Bir yıldan beri. Moşuna bir yıldan beri. Akem uzarıp binerkenle. Sudan mı atıfırsam akem? Sudan. Sudan. Şunu arla. Motorladı kuru bitti lan. Zannim olsa oğuz borum yok mu akem? Yok. Yok ha? Yok. Haracat yok mu nasıl bu ise? Biz haracat mı? Biz haracat. Biz haracat. Nur oldu mu hemen deken akeler ge. Kaltam. O ana. Hop olmuş bir tane mi tanemiz bor. Benzinle yuradı mı ki? Yuradı. Benzinle mi? Olmuş bir tane ya? Olmuş bir tane. Fol kolatları kuruyorlar. Şumkalarımız? Yok. Salonlar. Sizin çukur kolatlar, orta kolatta, ruller, barlar. Magnetofon sorgan akalarga magnetofon kolonkalargacha bor. Tippada registrator, antiradarlar ko'rinmadi. Polda ko'rasizlar, dironim ko'ruvchilarimiz ham bor. Balonlari sakka diskalarda, balon holati o'rta holatda. Aka, narxini ayting buni. Narxini 26 deyapmiz. 26. Kelishayotgan joyi buni. 83-yil mashinamiz 26 million kami bor. Kelishib berayotgan joyi bor. Mashinamiz Jizzax shahar mashinasi. Telefon nomeringiz 91-li 592 32-35 nomerlariga telefon qilasizlar. Aka, qanchaga berasiz? Kelarsin gaplashamiz. Naqdigan faqat? Naqdigan. Mobodo bizda VIP-ga surib kelib chiqib qoladi-da. Faqat naqdigan. Mashinamiz faqat naqdiga akamga telefon qilasizlar. Keyingi mashinamiz 011. Akalar 011 so'raganlarga. Aka, endi bular kraskasi bo'lganga o'xshayapti baribir-a bular. Obshi kraska bo'lgan. Qarang, shpaklyovka, udar degan joyi bormi yo'qmi? Yo'qmi? Mana kirlarda bor. Shunisini ayting-da, borini boricha aytavering aka. Shirda shpaklyovkasi bor-a? Yo'q. Qolgan joylari yo'q. Mana bu yerlarda ham bormi? Ustularda ham? Shukrlarda bor deb. Ha, shukrlarda bor, ha? Bo'ldi, tushunarli. Qolgan joylari o'ziniki. Yo'q, o'zini kiradi. Bo'ldi, bo'ldi, tushunarli. U nimada? Propandan, metandan? Propan. Propanda? Propan balonimiz bor. Motor moyjamaydi. Motorlar moyjamaydi. Ovoz yo'q. Korobka zadim bo'lsa-da ovoz yo'q. Aha, motor qachon bo'ldi aka? Oxir marta. Motor 1 yil bo'ldi, moyjamaydi. O'zingiz qildingizmi? Motorni o'zingiz qildingizmi? Ha, o'zim. Motorni o'zingiz qildingiz, tushunarli. Qayerda mashinasi aka? Usmatdagi. Mashinamiz Jizzax Baxmal Usmatda mashinasi. Bagaj ochib ko'rasiz aka. Bagaj ochib ko'ring. Ha, akam tegmasin deb, birovga ziyonimiz tegmasin deb qo'yishibdi. Mana salonlar. Amakijon uzr. Ana salonlarni ko'rib o'tasizlar. Odamlar o'tiribdi, shuning uchun hamma joyini ko'rsatmaslikka harakat qilamiz. Pastda ko'rishlar, lilonimchalar. Tipida registratorlarimiz ko'rinmadi, patologlar ham ko'rasizlar, yaxshi holatda hali. Sirenamiz mana ham o'rta holatda. Registrator, antiradarlar ko'rinmadi. Xo'p, balonlar mana ko'rasizlar, yangi holatda. Hammasi bir xil aka balon. Balon hammasi. Balonlar hammasi bir xil. Bir oy bo'pti. Propanda bu nechtalik? 65 talikmi? 30 talikmi? 60 talik. 70 ta ketadi. Aha, qancha yuradi buni? Bitta zalpiga. 900 km, 100 ga yetkazadi. Qo'yilay. Ha, benzinle yürümeydi mi hoşunamız? Benzinle yürüyordu. Evde uzge anonga. Bakalış bu boyu kalamadım. Evet, anonga. Ama sen burada knowledge group anonga. Zaprak bir it var genç ha? Şunu arla. Dokümentlerde umman ay yok. Ödüm namlı. Dokümentlerden umman yok. Şunu arla. Hop, lavu oynar dedim. Kuruyla lavu oynamız değil miydi? Çizirgen, sınırgen cüyleri bu. Lekin. Nar kaç ya ki? Narxini 20 deb kelishtirib beraman. Narx 20 million. Sal qimmat emas ekan 01 ga. 20 million kelishib berayotgan joyi bor debdilar akam. Telefon nomeringiz aka? 97-lik. 008 56-63 nomerlariga telefon qilasizlar. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Keyingi mashinamiz 07 Jiguli 2000-yil. Bu aka rangi almashganmi? Ha, almashgan. Standart qilingan ekan-da. Qiziqishda bir hojiga chiqqan vaqtdan standartlar. Ha, tushunarli. Kraskasi qanday? Kraska o'xshi bo'lgan, shpaklyovka, paklyovka, udar qanday aka? Nechinchi qo'l mashina bu? Ikkinchi qo'l. Ikkinchi qo'l, ha? Mashinamiz ikkinchi qo'l. Qanchada milyon emas? Yo, 2 yil. 2 yil bo'ldi mo'ganingizga. Aka, mashinani olganimga 2 yil bo'ldi deyaptilar. Aka, motorlari qanday? Motor yaxshi. Moyimaydimi? Moyimaydi. Qachon qilingan ekan? Qilingan. Qachon?
Oltoy uzun değil ha? Ha, moşnamız oltoy oldun, akın uzar, motor kekine kek, motorlarda o zaman şey yok. Moyu miydi? Hemen aslında joycuydu. Radyatörlerimiz ne madde? Suda mı antifristan? Antifriste, şunarla. Moşnamız kuru butasıyla. Zadnimiz, padimiz o zaman o yok ha? Aha, niçin skorda? Niçin tizli de? Aha, diyor tizli, niçin tizli de bu? Ha, 50 olmuş da bu mu? Uşan da ova çıkadı mı? Evet, 50 olmuş değil. Kinci, yuvuktan mı yok? Kube bir daha mı? Kem. Kem ya da? Kopamaz. Ne olma geç kaldı ha? Ne olur şunlarla. Ha, bana bunu işte 80 TL mi? 80 TL. Benzin de yuradım? Benzin de yuradım. Benzin de yuradım. Zapaskeler kurası lan. Zapaskeler bor. Şunlarımız da kurdular. Pol kolatlarını ya kursatı uçuşka hareket kılamız. Şunlarla. Balonlar hamas bir kılın ki? Balonlar orta kolatlı. Pasta lilonun koruşaları bor, sidine çıkan kolatlarını hem kuru butasılar. Ho, bakan olsun kursatamız hazır. Meris varlık, uyuş bir takım. Niç tali hakemin de skoru? Turt tali. Turt tali ha, karokamız turt tali. Bu tablolar yonadı, hamasi. Tablolar mı yonadı? Yok, orası zaman aylak ha. Ana tablolarımız. Ana farsaj ne istiyildi, kılın ya, tablolar. Sidene çikollarını kursattık, tipada registrator, antiradarla yok, patolog kolatlarını hem kurdular. Bol dakika bir malı oturun. Ho, manamca hamaca oyunu kursattık. Akin kilim, bir adı turu olaydı. Patkilerlerimizden bor. Narkı ne ettin ya ki? Laboy top tozu akele, laboy top tozu turuptu. Narkı 30 milyon. Aha, biz o bunu işleden giyse, o da olası kilişte birikken joy bor. Şunlarla. Ho, akele, iştilerini kilişte birikken joy bor deyiptiler. Yılını bitti ayet var ya ki 2000'inci yılda. 2000'inci yıl narkı 30 milyon kamı var. Fakat narkı gelmek ya. Ozmoz pulu gitmeyen olsa nasiyası gel. Yok ki bir iki gün sürekli hankalı çıkı oladı bizde. Çok vakti çoğunuzu bilir. Ha, kuv vakti çoğunuzu. Şarot yarıp telefon kılışı olsun ha. Fakat o dediğin odanını şarot yarıp telefon kılışı da deyiptiler. Telefon ne veririz? 88 değil. 646 86 87 numaralarga telefon qilasizlar. Aka rahmat. Bozoringiz bo'lsin. Hurmatli obunachilar, 4 fevral kungi bozordan tugatdik. Katta mashinalar videosi tugadi. Bu mashinalar va mana shu mashinalar hamma yerda borini oldik. Quldan kelgancha 4 ta 5 ta mashinamiz chiqib ketdi, ulgurmadik. Mana bu yerda qolganlardan zaryadkamiz ozroq bor. Bugun vaqtimiz bemalol. Bularni ham videoga olib berishga harakat qilamiz. Tik ko'chalarda o'tgan safar qolgandik. Mana bu nechtani olib qo'yaylik.